Sultan Abdulhamid Xon Hazratlari Al Muzaffar doimo. Sizlarni issiq o'rinlaringizdan turgazdik, posholar. Hukmdorim, siz har kecha shunday ishlaysiz. Biz esa bir marta bo'lsa ham siz kabi ishlayotganimizdan mamnunmiz. Men mamnun emasman, posholar. Hukmdorim, mashum xabar bormi? Bor, posho, bor. Maxsus hay'atni shu vaqtda mana shuning uchun to'pladim. Yaqinlashyaptilar, posholar. 200 yildan beri zulm dargohida yasalgan po'lat boltalarini qo'llariga olib urib kelayotgandilar. Insonning yagona umidi, mazlumning yagona tayanchi bo'lgan bu davlat chinorini yiqitish uchun urayotgandilar. Lekin hammalarining bir vaqtda urushlarga yo'l qo'ymadik. Endi esa posholar hammasi birdan yuryapti. Hukmdor muraversinlar. Biz shu tuproqlardamiz. Kecha ham shu yerda edik, bugun ham. Bizga hech nima bo'lmaydi, mayli, uraversinlar. Demak, shunday. Sizlar ham shunday o'ylaysizlarmi? Hech nima bo'lmaydi, hukmdorim. Hech nima bo'lmaydi, deyapsiz. Kelinglar, mason tashkilotining qoidalarini yangitdan izohlagan bir odamning maktubini o'qiylik. Bu maktub ancha yillar oldin yozilgan, posholar. O'qing, Taqsim posho. Niyatimizga yetish uchun avvalo jahon urushini keltirib chiqarishimiz kerak. Shuning uchun Rossiyada shohni zaiflatib, ateizm va kommunizmni hokim qilishimiz kerak. Josuslarimiz orqali Britaniya imperiyasi va Germaniya imperiyasi o'rtasidagi munosabatlarni buzib, urushga zamin hozirlashimiz lozim. Va birinchi jahon urushining oxirida kommunistik tuzumni yaxshilab tashkillashimiz kerakki, barcha hukumatlarni yo'q qilib, hamma diniy tuzumlarni zaiflashtira olaylik. Ortidan ikkinchi jahon urushini chiqaramiz va buni amalga oshirishimiz uchun fashistlar va sionistlar o'rtasida urush bilan tugaydigan jang keltirib chiqaramiz. Nomlari natsiz bo'ladigan fashistlarni urush so'ngida yo'q qilib va urush tugaganda Falastinda bir sionistik davlat tuzamiz. Uchinchi jahon urushini chiqarishimiz uchun islom olamining rahbarlari va sionistlar o'rtasida josuslarimiz vositasi bilan qarama-qarshi bo'lgan masalalarda ixtilof keltirib chiqaramiz. Va bu vaqt orasida boshqa millatlarni bu bo'yicha jismoniy, axloqiy, ruhiy va iqtisodiy tomondan qulashlari uchun kurashlariga majburlaymiz. Uchinchi urush islom olami va sionistlar o'rtasida bo'ladi. Va bu urushni musulmon dunyosi va Isroil davlatining bir-birlarini yo'q qiladigan ravishda sahnalashtirish kerak. Va bu vaqt ichida boshqa millatlarda bu borada jismoniy, axloqiy, ruhiy va iqtisodiy tomondan qulashlari uchun kurashlariga majburlaymiz. Nigilistlar va ateistlarning oldini ochishimiz kerak. Uchinchi jahon urushi oxirida dinlar yo'q bo'ladi va ateizm g'olib bo'ladi. Va mudhish bir ijtimoiy parokandalikni targ'ib qilib, bunday qonli tartibsizlikda va xavf tug'diradigan vahshiyliklar ichida ateizmning mutlaq ta'siri bilinib tursin. Bunda 100 yillik bo'ladigan ishlar gapirilyapti, posholar. Bizning kurashimiz bunga yo'l qo'ymaslikdir. Ikki davlatning amaldorlari bir yerga to'planyaptilar. Yaqinda rus shohi va ingliz qirolichasi ham yetib keladi. O'rtaga Usmonlilikni bo'lib olish masalasi qo'yilgan. Posholar, tuproq hosilmidir? Yerga amal vaqti kelganda dehqon birovdan so'rab o'tirmaydi. Maslahatlashmaydi, posholar. Urug'ini topadi va ekadi. Bir dona urug' yetadi. U urug'ni qayerda bo'lishi ahamiyatsiz, o'sha urug'ni topadi.
Bir kişi bolsa ham o'sha urug'ni topadi va ekadi. Yer ekishga mos bo'lsin, tuproq unumdor bo'lsin. Ona to'li yerlari unumdordir, qo'shoqlar. Bizning vazifamiz yerlarimizni ekinga tayyor holga keltirishdir, qo'shoqlar. Bu ikki davlat bugun kelishsalar va birgalikda Anadoluga hujum qilsalar, kurash uchun, uyg'onish uchun tayyor turish farzdir. Buning uchun qo'shoqlar, o'zingizni o'ylamaysiz. Sizning dardingiz yo'q. Xalqning dardi bor. Davlatning dardi bor. Xalqning dardiga darmon bo'lasiz. Davlatning dardiga sherik bo'lasiz. Endi ta'lim masalasi hal bo'lguncha hech kim yotog'ida bemalol yotmaydi. Xo'p, bo'ladi hukmdorim. Ta'limdagi uchrashuvga bugun yo'l qo'ymasak, ertaga yangitdan tayyorlanadilar. Ertaga ham yo'l qo'ymasak, indinga. Biz o'z yerlarimizga qaraymiz. Yerlarimizni shunday haydaymizki, bir urug' qadalganda yangidan unib chiqsin. Inshaalloh. Ertaga rus elchixonasidagi qancha ishlaydigan ma'mur bo'lsa, hammasini chaqiramiz, Taqsim Pasha. Nega, hukmdorim? Siz juda muhimligini yetkazing. Qo'shoqlar, sizlar ham ruslar bilan o'tmishda, bugunda qancha muammo bo'lgan bo'lsa, olib keling. Tun bo'yi ishlang. Sizlardan ruslar bilan kun bo'yi muzokara o'tkazishingizni so'rayman.